Şimdi bir yigit kepti. O'zi oilasi ham juda oddiy ekan. Uylanaman dedi. Xotini ham kelgan, janjallashib. Kim unga aytdim, hozir sen bitta xotin topasan, men uylanish dedim. Bir choy ichaymiz, choy qilib berasizmi dedim. Qayer choy qilib berasiz? Mayli, uying, joying bormi tushirishga dedim. Qayerga olib kelasan? Qayerga uylantirasan? Qara, janjal ko'tarilib, o'rtaroqdagi hurmat izzat chiqib ketgan. Dinimiz shunda o'rgatadiki, erkak kishi oila rahbari hech qachon siyosatni qo'ldan bermaslikni o'rgatadi. U degan qo'pol bo'lish emas, o'z o'rnida siyosat qila olish. O'z o'rnida siyosat qila olmadim, erkakning obro'yi tushib ketadi. U hech narsa qila olmagan ishiga xotini bir tinglamayapti-da uni. Hech kim emas deb ko'ryapti, qarang. Hatto meni oldimda ham ancha-muncha qo'pol gaplar gapirilyapti. Qo'pol gaplar gapirilyapti. Erkak kishi ayolining oldida bu holatga tushib qolmasligi kerak. Bu holatga tushib qolmasligi kerak. Bu borada yana bir shikoyat keldi. Bir ayol keldi. O'zi ham unaqa katta emas, yosh. Faqat o'y xayoli shu vasvasa o'qigan. Chunki er yashirincha gaplashadi. O'zi haqiqatda er birov bilan gaplashmas mumkin, lekin o'y xayoli shunday bo'lib qolganligi uchun birov bilan gaplashyapti deb tushunib qolgandi er. Kimdir bilan gaplashyapti deb tushunib qolgan. Chunki uni har kuni eri aytib uylanaman, boshqa qilaman deb gapiravergan-ku. Bu endi shunga vasvasa qilgan. Erkak bechora xotinning bunaqa fe'li borligini bilmaydi-da u. Bu ayol o'tursa ham, tursa ham, uxlasa ham shuni o'ylaydi endi. Oxirga yetmasa qo'ymaydi. Ham bo'yida bor ekan, ham homilada bolaga zarar bo'lyapti endi. Ham ayol to'g'ri tabiatdan chiqib ketgan. Vasvasa o'qigan uni. Vasvasa o'qigan. Endi u hali 30 ga ham kirmagan shekilli, bilmayman. Shu holatda ketsa nima bo'ladi dedi. Bir ikkita bolalari bor ekan. U kasalga yo'liqadi ertaga. Bir kasalni orttirib oladi. Shuning uchun oila boshlig'i qilgan deb turib erkaklar g'ururlanadi. Lekin boshliq o'zining riyosatini, siyosatini chiroyli yurgizish kerak. Riyosatni siyosatchiga yurgiza olish kerak ekan. O'g'ilmi, o'g'ildek muomala qilish kerak. Qizmi, qizdek. Ayolmi, ayoldek muomala qilish kerak. O'z o'rinda. Onami, onadek muomala qilish kerak. Agar muomala qilmasa, unda parakandalik bo'lib ketadi. Parakandalik bo'ladi. Oilada parakandalik bo'lib ketadi. Bitta ayolgaki unga to'g'ri gapirib, chiroyli gapirib, xotirjam qilib ko'nglini ola olmasa, u undan boshqalarchani chiqmaydi. O'shaning o'rniga deyman men endi hamma erkaklarga nima? Yaxshi gapirib qo'ying, maqtab qo'ying. Maqtab qo'ysangiz nima ketadi? Ez maqtashga loyiq emasmi? Hadis bor qarang. Kim uylansa dinning yarmini saqlabdi degan. Qarang, biz uylanganimizdan keyin shu ayol sababli dinimizning yarmini himoya qilgan bo'lamiz. Qolganda taqvo qilsin Allohga degan, qarang.